Jentramizga hozir полный ходовой xizmatiga olib qo'yganmiz. Абсолютно 137 000, 120 000 пробег yurgan. Yana ko'rsatib o'taman. Короче, hech narsasi qolmayapti-da. Ko'rib turganingizdek, yangi запчасть lar. SR firmasidan тяга lar, sharnirli, наконечник, hadron колодка lar, hop, сайлентблок lar, даже рулевой shlangalari, рычаг lari, сборы рычаг lar. Keyin опорник imizni ko'rsatib o'tamiz. Перфорационный опор qo'yib beramiz. Mana. To'g'rimizdan жалоба qilganlar uchun ayniqsa. Xo'p, operator ko'rsatamiz. Amortizatorni ko'rsating, nima chiqyapti? Qolmagan ham опорник anaqasi, amortizatorlari. Xullas, amortizatori и рулевой larni yechib olganmiz mana. Keyin moylarni mana. Обязательно moylarni almashtiramiz. Bunga borku, turlarni yumshoq qilib, такой фирменный amortizatorlarni установка qilib beramiz. Xullas, ish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Sizlar ham kuzatib boringlar. Agar shunaqa ходовой xizmatlar kerak bo'lsa, tanish bilishlarga jo'natib qo'yaveringlar. Aloqaga chiqib ko'raverasizlar. Kuzatib boringlar.